Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar va tinglovchilar. Sizlar bilan yana kanalimizdamiz. Biroz tanaffusdan keyin biz yana jonli suhbatlar, qiziq va dolzarb mavzular bilan qaytdik. Bugungi podkastimiz juda muhim ijtimoiy mavzuga bag'ishlandi. Bu ko'zi ojiz pedagoglar uchun shaxsiy yordamchilar, assistentlarni ta'minlash masalasi haqida. Bu mavzuda jamiyatda hali ko'p savollar bor va biz shu suhbat orqali ularning ayrimlariga javob izlashga harakat qilamiz. Bugungi mehmonimiz sotsiologiya fanlar doktori, O'zbekiston nogironlar assotsiatsiyasining strategik rivojlantirish bo'yicha rais o'rinbosari hamda Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universitetining ijtimoiy ish kafedrasi o'qituvchisi Abduhalilov Abdullo. Abdullo aka, podkastimizga xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Assalomu alaykum. Suhbatimizni shunday savoldan boshlasak. Qanday qilib o'qituvchilik sohasiga kirib kelgansiz va ish boshlashingizda qanday qiyinchiliklarga duch keldingiz? Avvalambor mana shu podkastga taklif qilganingiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Men universitetda o'qiganimda siyosatshunoslik bo'limida o'qiganman. Ijtimoiy siyosiy fanlar fakultetida siyosatshunoslik bo'limida. Juda ham bir yaxshi ustozlar bizga dars berishgan. Ustozlar shunday yaxshi dars berishganki, biz ularni eshitib havas qilardik. Ularni ma'ruza o'tishini, ularni bilimiga va o'ylardikki, biz ham shunday bilimli inson bo'la olamizmi? Va 3-kursda o'qiyotganimda, universitetda 3-kursida bir ustozimiz bo'lardi, Aleksey Vadimovich degan odam. U aytdiki, men qarab, men talabalarimga Friedrich Nietzsche ta'limoti bo'yicha ma'ruza o'tib bera olaysanmi dedilar. Men xo'p dedim va Nietzscheni ta'limoti bo'yicha ma'ruza o'tib berishni boshladim. O'sha ma'ruza davomida tushundimki, men haqiqatan ham yaxshi o'qituvchi bo'lishim mumkinligini. Va o'yladim, qaniydi agar shu universitetda o'qituvchi bo'lib qolsam, olisharmikin? Aynan ko'zi ojiz insonni universitetga o'qituvchi qilib olisharmikin degan xayolda ko'p yurdim. Magistraturada o'qiyotgan paytimda kafedradan o'zi taklif bo'ldi. Shu qolasanmi? Talabalarga bilim berasanmi? Talabalarga bilim berishdan bilan birga dars ham olib borish bilan birga sen ilmiy ish bilan ham shug'ullanishing mumkin. Endi o'sha paytda ayniqsa ko'zi ojiz odam uchun ish topish qiyin payt, davr. Universitetda ko'zi ojiz insonga ish taklif qilishyapti. Hozir 10 ta, 15 ta odam bor universitetda dars beradigan. Lekin o'sha paytda mendan oldin bitta odam universitetda dars berardi. Sanjar Sodiqov rahmatli, filologiya fanlar doktori, professor bo'lib o'tganlar. Ular dars berardilar. Boshqa ko'zi ojiz odamni, ya'ni universitetda dars beradigan ko'zi ojiz odamni biz u paytda bilmas edik. Va menga mana shu taklif tushib turibdi. Shu universitetga o'qituvchi bo'lasanmi? Dars olasanmi? Dars berasanmi talabalarga? Men rozi bo'ldim va 2006-yilda o'sha siyosatshunoslik kafedrasiga o'qituvchi lavozimiga ishga qabul qilindim. Endi savolingizni ikkinchi qismiga keladigan bo'lsak, qaysi qiyinchiliklarga uchraganmiz? Birinchi eng katta qiyinchilik, xohlaymizmi, xohlamaymizmi, o'qituvchi xalqida ko'p hujjat bo'lardi. Aynan mana shu hujjatlarni to'ldirish, mana shu hujjatlarni yozish
kimdirni topish, kimdirga maqola yozdirish jarayonlarida turli xil qiyinchiliklarga duch kelardim. O'sha paytda kafedrada yaxshi ustozlarim ishlashardi. Yordam berishardi shu hujjatlar bilan. Lekin bir masala bo'lardi, albatta ular qachon yordam berishardi? O'zligiga to'g'ri kelgan vaqtda. Ya'ni mana obeddan keyin payshanba kuni ularga to'g'ri kelsa, o'shanda yordam berishardi. Men o'sha obeddan keyin payshanbani demak mo'ljallashim kerak edi. Ulardan yordam olish uchun. Ya'ni aytmoqchimanki, mana shunday bir qiyinchiliklar bo'lardi o'sha paytda. O'sha o'qituvchi hujjatlarni to'ldirish, shu bilan birga ilmiy ish bilan ham shug'ullanish kerak edi. Ana uni qanaqa qilishim kerak? Kimga yozdirishim kerak? Kimga nima qilishim kerak? Qiyinchilik bo'lardi. Kitob o'qishda qiyinchilik bo'lmasdi o'sha o'qituvchi bo'lganimdan keyin, chunki kompyuter chiqqanida kompyuterim bo'lardi, настольный kompyuter paytda. U kitob o'qib berardi. Kompyuterimda kutubxonam bo'lardi, sekin kitoblarni yig'ib borardim. Kitob o'qishda mana shu shundan foydalanardim va talabalarga dars o'tardim. Endi hozirga keladigan bo'lsak, telefonim kitob o'qib beradi. U paytda faqat kompyuter o'qib berardi kitob. Ya'ni o'sha yozish, tizish nimasida juda ham ko'p qiyinchiliklar duch kelganman. Juda ham qiziq va ilhomlantiradigan tajriba ekan. Rahmat bu haqda ochiq gapirganingiz uchun. Endi boshqa bir muhim jihat haqida so'ramoqchiman. Sizda shaxsiy assistent bormi? Agar yo'q bo'lsa, o'zingiz ish jarayonini qanday tashkil etasiz? Hozirgi kunda menda shaxsiy yordamchi, ya'ni personal assistent deyishadi, yoki shaxsiy yordamchi bor. Va shaxsiy yordamchim bo'lishiga albatta universitet ham ko'mak bergan. Ya'ni shaxsiy yordamchini lavozimiga emas, boshqa lavozimga ishga olinib turib, u bizga shaxsiy yordamchilik qiladi. Ya'ni nafaqat menga, ikkita boshqa ko'z ojiz ustozlar bor. Ularga ham demak shaxsiy yordamchimiz demak yordam ko'rsatadilar. Lekin o'sha shaxsiy yordamchi bizada 2023-yildan paydo bo'lganda. Tasavvur qiling, men 2006-yildan 2023-yilgacha shaxsiy yordamchisiz ish faoliyatimni olib borganman. Ya'ni ish olib borishimda mana 2 yil deylik, deyarli 2-3 yil shaxsiy yordamchim bor. U paytda qanday tashkil etardim? U paytda bitta jihat bo'lardi. Muomala, kommunikatsiya. Men har doim ko'z ojiz yoshlarga ham aytaman. Sizlarni eng kuchli qurolinglar bu kommunikatsiya. Odamlar bilan chiqishib keta olasizlarmi? Bu eng zo'r yo'l. Chunki kommunikatsiya bo'lsa, odamlar yo'q demaydi. To'g'ri, undan iltimos qilardim, bundan iltimos qilardim. U odam yozib berardi, bu odam yozib berardi. Mana shuni qilib chiqib ketardik-da. Talabalar yordam berardi. Hamkasblarim yordam berishardi. O'sha PhD, ya'ni falsafa doktori dissertatsiyasini ham mana shuni qilib yoqlaganman. O'sha paytda bir rahmatli Ra'no opa degan ayol bo'lardilar. Ra'no opa endi ular bizning universitetda ishlamasdilar. Maktabda ishlardilar, lekin o'sha dissertatsiyamni yozib berishda o'sha odam menga ko'p yordam berganlar. Ya'ni iltimoslar bilan kimgadir murojaat qilish bilan
kimgadir iltimos qilish, kimgadir yaxshi gapirib, nima qilib biz vaziyatdan chiqqanmiz. Talabalar, hamkasblar, gohida oddiy ko'chadagi yurayotgan, o'zini balkim ishi bo'yicha ketayotgan odamlar ham yordam ko'rsatganlar. O'sha yuqorida aytib o'tdim, birinchi falsafa doktorim yozish jarayonida o'sha Alloh rahmat qilsin, Alloh ulardan rozi bo'lsin. Ra'no opa menga juda ham ko'p yordam berganlar. Rahmat kattakon. Demak, bu holat ko'plab o'qituvchilar uchun tanish bo'lsa kerak. Agar uchinchi savolga o'tadigan bo'lsam, sizningcha nima uchun oliy ta'lim tizimida hali ham ko'zi ojiz o'qituvchilar uchun rasmiy assistent amaliyoti yo'q? Bu qiziqarli holat. Maktabda ta'lim beradiganlar uchun kotiba tarjimon deb aytiladi, bor. Universitetda, ya'ni oliy ta'lim tashkilotida dars o'tadigan yoki madaniyat sohasi bo'yicha shug'ullanadigan insonda personal assistent yo'q. Biza bu masalani juda ham ko'p ko'tardik va oliy ta'lim vazirligi malatsi o'sha paytda baraka topishsin 2022-yilda mana shu masala bo'yicha Moliya vazirligiga murojaat bilan xat qilib chiqishgan. Baribir xohlaymizmi, xohlamaymizmi, shtat ajratilish jarayonida Moliya vazirligisiz bu narsa bo'lmaydi. Bu bilan bog'liq. Oliy to'lanadi-ku. Ya'ni mana shu masalani ko'rib chiqish uchun Oliy va o'rta ta'lim vazirligi deb aytilardi. Hozir endi Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi deb aytiladi. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi xat bilan chiqqan edi. Moliya vazirligiga shu masalada yordam berishlarini so'raymiz deb. Endi Moliya vazirligi g'alati bir javob bergan o'sha xatga, aytganki, universitetlarda, ya'ni oliy o'quv yurtlarida, oliy ta'lim muassasalarida, o'sha paytda muassasalar deb aytilardi. Hozir endi oliy ta'lim tashkiloti deb aytilyapti. Oliy ta'lim muassasalarida shaxsiy yordamchiga muhtoj bo'lgan shaxslarning soni ko'p bo'lmaganligi sababli biz ularga alohida shtatni ajratilishini maqsadga muvofiq deb bilmaymiz deb, demak, shunday xat chiqarib yuborishgan. Ya'ni Moliya vazirligi mana shu shtatni bo'lishini oqlamagan. Bu oliy ta'lim vazirligiga bo'lgan javob, Moliya vazirligi tomonidan bo'lgan javob nogironlar huquqlari to'g'risidagi konvensiyasiga, umuman olganda milliy qonunlarga ham zid. Gap shundaki, nogironligi bo'lgan shaxslarni ko'pligi kamligiga qaratilib sharoit yaratilishi kerak emas-ku. To'g'ri. Ya'ni u ko'pmi, kammi, ular qancha, nechta odam ishlayapti. Shunga bog'liq emas-ku. Lekin ularni javobida biz ko'ryapmizki, ular yozyapti. Ularni soni ko'p bo'lmaganligi sababli biz personal, ya'ni shaxsiy yordamchini ularga ajratishni maqsad deb bilmaymiz, deyapti. Vaholanki bugun konferensiyada muhokama qilindi. Nogironlar assotsiatsiyasi raisi Oybek Isakov doklad qildilar, ma'ruza qildilar. Ma'ruza nogironligi bor shaxslar uchun odil sudlov imkoniyatlari mavzusida bo'ldi. Va ma'ruzada aytdilarki, assotsiatsiyaning taklifiga ko'ra qamoqxonada o'tirgan nogironligi bo'lgan shaxslar uchun shaxsiy yordamchi ajratiladi.
Ya'ni Ichki ishlar vazirligi shu ishni qildi. Qamoqxonalarda nogironligi bor shaxslar unchalik ko'p emas-ku. To'g'ri. Yana bir jihat, nima uchun unda qiziqarli savolda, nima uchun qamoqxonalarda o'tirganlarga shaxsiy yordam beriladi-yu, Lekin o'qituvchilar qamoqxonada o'tirmayotgan, ya'ni jinoiy ish qilmagan ilm ahli deylik, o'qituvchilar ilm ahliga shaxsiy yordamchi yo'q. Men umuman qarshi emasman qamoqxonada o'tirgan shaxslarga shaxsiy yordamchi berilishiga. Chunki berilishi kerak. O'ta qiyin. Sharoit yo'q. Lekin shu bilan birga, agar ularga ajratyapmizmi, maktabdagi o'qituvchilarga ajratyapmizmi, nimaga oliy ta'lim tashkilotida faoliyat olib borayotgan, ilm bilan shug'ullanish xohlagan ko'zi ojiz insonga biz ajratmayapmiz? fikrlaringiz juda ham o'rinli. Endi shu mavzudan kelib chiqib, yana bir narsa so'ramoqchiman. Yana bir narsani aniqlab olmoqchiman. Assistent yoki yordamchi xizmatlarni o'z maoshingizdan to'lab berish holatlari ham bo'lganmi? Bo'lgan va hozir ham shunday bo'ladi. Chunki shaxsiy yordamchi faqatgina universitetda ishini bajarmaydi-da. Siz gohida iltimos qilasiz, kitobimga yordam ber yoki bitta yozishmamga yordam ber degan bir iltimos qilganingizda albatta shu ishni qilish kerak. Nimagaki, to'g'ri shtat ajratilgan deylik, bizaga boshqa shtat bilan nima qilingan, lekin uni maoshi katta emas-da. Bu shaxsiy yordamchi siz bilan ertalabdan kechgacha bo'ladigan shaxs. Imkon qadar albatta men shu ishni qilishga harakat qilaman. Ya'ni o'zimni balki hisobimdan ham shaxsiy yordamchini rag'batlantirishga harakat qilaman. Bu albatta o'zim xohlagan miqdorda bu yordam bo'lmasligi mumkin. Lekin chunki biz nima uchun ishlaymiz? Oila boqish uchun, to'g'rimi? Ana shuning uchun o'zim xohlagan miqdorda balki men bu yordamni bera olmasman. Lekin umuman olganda shu ishni qilaman va to'g'ri deb hisoblayman. Chunki u shaxsiy yordamchining ishi oson emas. Biz o'ylagandek oson emas. Fikrlaringizga qo'shilaman. O'shaning uchun men o'ylaymanki, har bir ko'zi ojizda imkon bo'lsa, agar o'sha shaxsiy yordamchi qo'shimcha qanaqadir mehnat qiladigan bo'lsa, u o'zini shaxsiy yordamchisini rag'batlantirib turishi to'g'ri deb o'ylayman. Va buni hech qo'rqinchli joyi yo'q. Ovqatlantirishi mumkin, o'zi bilan obedda masalan, yoki rag'batlantirishi boshqa yo'l bilan rag'batlantirishi mumkin. Chunki shaxsiy yordamchi u seni, agar qo'pol qilib aytaman, bu seni vositang, mehnat quroling, vositang. Ayni tasavvur qiling, o'sha vosita ishdan chiqsa, psixologik yoki fiziologik jihatdan ishdan chiqsa o'sha vosita, unda nima bo'ladi? Unda seni o'zingni mehnat unumdorliging pasayadi. O'z-o'zidan pasayadi. O'shaning uchun albatta har bir inson shaxsiy yordamchisi bo'lsa, o'sha shaxsiy yordamchi faoliyatini ko'rsatish uchun qo'ldan kelgancha sharoitni yaratish kerak, mantiqiy bir faoliyat bo'lgan bo'lardi va to'g'ri bo'lgan bo'lardi. To'g'ri, bu juda ham dolzarb masala va bu haqida yana ko'p gapirsa bo'ladi deb o'ylayman. Keyingi savolim, oliy ta'lim muassasasi rahbariyati shaxsiy assistent ajratish masalasida qanchalik hamkorlikka tayyor deb o'ylaysiz? Endi juda ham yaxshi savol bo'ldi. Bu bevosita oliy ta'lim tashkilotining rahbariyatiga bog'liq bo'lgan masala bo'lib qolganda hozir.
ayrim aytaylik oliy ta'lim tashkilotlari shunga tayyor bo'lishi mumkin rahbariyati, ya'ni ularda nimadir qilib boshqa bir shtatga kimnidir qo'yib shu yordam berishga nima qilib qo'yishi mumkin. Ba'zi oliy ta'lim tashkilotlari rahbarlari aytishi mumkinki, uzr, sizga shaxsiy yordamchi berish uchun menda qonuniy asos yo'q. Ya'ni qonunda sizga shaxsiy yordamchi berishim kerakligi ko'rsatilmagan degan rad javobini berish mumkin bo'ladi. Bu qisman to'g'ri, qisman noto'g'ri javob bo'ladi. Nimaga to'g'ri? Haqiqatan ham qonunda hali shaxsiy yordamchi yoki personal assistent degan iborani o'zi yo'q qonunchilikda hanuzgacha. Lekin nogironlar huquqlari to'g'risidagi konvensiyasida ham, Birlashgan Millatlar Tashkilotining konvensiyasini aytyapman. O'zbekiston Respublikasining nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlari to'g'risidagi qonunda ham O'zbekiston Respublikasining nogironligi bo'lgan shaxslar huquqlari to'g'risidagi qonunda ham yozib qo'yilgan. Ish beruvchi nogironligi bo'lgan shaxslarga mehnat qilish sharoitini qilish kerak. Qilib berish kerak deyapti. Shaxsiy yordamchi tushunchasi bo'lmasa ham, shaxsiy yordamchi mana ko'zi ojiz insonga yoki boshqa turdagi nogironligi bo'lgan shaxsga yordamchi-ku. Demak, ko'zi ojiz yoki boshqa nogironligi bo'lgan boshqa turdagi nogironligi bo'lgan shaxslarga personal yordamchini ajratish bu qonunga to'g'ri keladi, chunki bu mehnat qilish uchun sharoitni yaratib beryapti. Yuqorida qayd etilganidek, ba'zi universitetlar tayyor, oliy ta'lim tashkilotlari, ba'zilarda bunaqa siyosiy iroda yo'q. Lekin men ishlayotgan joyda, o'sha siz intervyuni boshida o'zingiz ham aytib o'tdingiz, O'zbekiston Milliy universiteti rahbariyati tomonidan bizga imkon qadar bu borada yordam ko'rsatilyapti. Ya'ni universitet tushunyapti bu narsani va yordam ko'rsatyapti. Demak, bu sohada hali ishlash kerak bo'lgan holatlar ko'p. Albatta, bu sohada ishlash kerak bo'lgan holatlar juda ham ko'p. Avvalambor buni qonuniylashtirish masalasi hozirgi kunda dolzarb masala hisoblanadi. Endi bu fikrlardan kelib chiqib, qonunchilik masalasida ham to'xtalib o'tamiz. Savolim shundan iboratki, agar sizga islohot taklif qilish imkoni berilsa, avvalo nimani o'zgartirishni lozim deb hisoblaysiz? Qonunlardami, qonun osti hujjatlardami yoki jamiyatdagi munosabatdami? Siz bu savolingiz bilan aynan shaxsiy yordamchi nuqtai nazaridan aytyapsiz, to'g'rimi? Ya'ni shaxsiy yordamchi nazarda tutilyapti. Albatta. Birinchidan, men O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga shaxsiy yordamchi tushunchasini, institutini kiritgan bo'lardim. Qonunchiligida bu narsa bo'lishi kerak. Ya'ni mehnat qilish sharoiti haqida gap ketyapti. Lekin qaysi sharoit, qanaqa sharoit bo'lish kerakligi va bu yerda shaxsiy yordamchi institutsiyasi bo'lish kerakligini qonunchilikda kiritgan bo'lardim. Ikkinchi jihati, men bir ish qilardim, o'sha shaxsiy yordamchilar va ehtiyojmand shaxslarni aloqasini ta'minlovchi platforma qilgan bo'lardim. Elektron platforma. Tasavvur qiling, bu elektron platformada u yerda shaxsiy yordamchini tarjimai holi,
u nimaga yordam bera oladi, nimaga yordam bera olmaydi, qaysi ishlarni u qilishi mumkin, qaysi ishlarni u qila olmaydi. Masalan, aytaylik, ba'zi nogironligi bo'lgan shaxslar bor, ularni ko'tarish kerak. Unda bu holat shaxsiy yordamchidan jismoniy kuchni talab qiladi. Ba'zi nogironligi bo'lgan shaxslar borki, masalan, zaif eshituvchi, eshitish qobiliyatini yo'qotgan shaxslar deylik. Ular surda tiliga muhtoj. Ya'ni ularga shunday bir shaxsiy yordamchi kerakki, imkoni bo'lsa, o'sha surda tarjimonni bilsa, surda tilini bilsa, imo ishora tili bilan gaplasha olsa. Agar men haqimda gapirish kerak bo'lsa, men o'sha platformaga kirib, masalan, o'zimga kompyuterda yaxshi ishlaydigan assistent tanlagan bo'lardim. Chunki meni yozuvchi zuyim bor. To'g'ri, ko'z ojizlar ham hozirgi kunda texnologiyalar asosida kompyuterda yoza oladi. Lekin baribir men uchun o'sha kompyuterni bilishi, kompyuterda yozishi muhim. Ya'ni men o'zim meni kuchim ko'tarishi kerak emas. Olib yurmasa ham mayli. Lekin o'sha kompyuterdagi ish masalan menga qulay bo'lardi. Men kompyuterni biladigan rus, o'zbek tilida, iloji bo'lsa ingliz tilida ham yoza oladigan, to'g'ri, chiroyli yoza oladigan personal shaxsiy yordamchini tanlagan bo'lardim. Ya'ni ikkinchi masala, demak, birinchi masala qonunchilikka kiritgan bo'lardim. Nizom qabul qilgan bo'lardim va ikkinchi masala albatta o'sha elektron platforma yaratgan bo'lardimki, u yerda nafaqat benefitsiar, ya'ni foydalanuvchi, balki shaxsiy yordamchi ham yordamchilarga benefitsiarlarga qarab o'zini benefitsiarisini tanlashi mumkin bo'ladi. Masalan, kimdir zaif eshituvchi, nogironligi bo'lgan shaxslar bilan shug'ullana olar, kimdir yo'q. Kimdirga o'sha jins masalasi prinsipial holat. Masalan, aytaylik, men xohlamayman menga o'g'il bola yordam berishini. Men faqat menga ayol kishi yordam berishini xohlayman deguvchilar bo'lishi mumkin, jinsmi, kimgadir ham yosh masalasi, kimgadir o'sha jismoniy kuch masalasi va muayyan ko'nikmalarga ega bo'lish masalalari bo'lishi mumkin bo'ladi va bir-birini tanlab nima qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Uchinchidan, men juda ham spor, diskussion bir moment masalani ko'tarmoqchiman. Ba'zi juda ham ko'p nogironligi bo'lgan shaxslar aytadiki, shaxsiy yordamchini o'qitish kerak emas. Chunki nogironligi bo'lgan shaxsga kelgan shaxsiy yordamchini nogironligi bor shaxsni o'ziga o'rgatib oladi. Nima qilamiz uni o'qitib, nima qilamiz? Lekin meni fikrimga ko'ra baribir o'qitish kerak. O'qitadigan jihatlar bor. Masalan, aytaylik, hamma ham mental yoki intellektual nogironligi bo'lgan shaxslar bilan gaplasha olmaydi. To'g'rimi? Ular bilan aloqa qila olmaydi. Demak, ular bilan aloqa qilish uchun alohida ko'nikma kerak. Hamma ham ko'zi ojiz insonga bir narsani tasvirlab bera olmaydi. Ya'ni unda tasvirlab berish uchun tiflo kommentariy bo'yicha tushunchaga ega bo'lish kerak. Va men o'ylayman, to'g'ri, kimgadir ko'proq, kimgadir kamroq tarzda baribir o'qitilish kerak. Ya'ni men aytmoqchimanki, mana shu yerda men O'zbekiston, masalan, Nogironlar assotsiatsiyasi va O'zbekiston Milliy universiteti hamkorligida shaxsiy yordamchilarni tayyorlash o'quv markazini tashkil qilgan bo'lardim. Chunki mana shu o'quv markazi tashkil qilinganda o'sha o'qishga kelgan odam demak tasavvurga ega bo'lardi, qanaqa qilib kimga nima yordam berish kerakligini. Juda ham to'g'ri fikrlar. Menimcha shunga o'xshagan markazlar yoki o'quv kurslari bo'lganda nogironligi, nafaqat nogironligi bo'lgan shaxslar uchun hayot osonlashardi. Balkida personal assistent bo'lib ishlayotgan odamlar yoki shu uchun bilim olgan odamlar
o'z joyini topgan bo'lardi deb o'ylayman. Endi shuni davomi sifatida yana bir jihatga to'xtalib o'tsak, nima uchun oliy ta'lim muassasalarida shaxsiy assistentlar yo'q, lekin maktablarda kotib lavozimi mavjud? Maktablarda kotib lavozimi anchadan biri bor. Ya'ni o'sha qaysi paytdan biri bor? O'sha Sovet davridan biri o'sha internat maktablarda ishlayotgan ko'zi ojizlar uchun kotiba bor edi. O'sha 80-70-yillarda universitetlarda, maktab internatida, universitetda emas, maktab internatida ishlayotgan ko'zi ojiz o'qituvchilar, demak, kotiba xizmatidan foydalanish imkoniyatiga ega edi. Va keyinchalik bu narsa sal kengaydi maktab o'qituvchilarida, ya'ni oddiy maktab, ya'ni umumta'lim maktablarida ham dars beruvchi o'qituvchilarga kotibalik instituti kiritildi. Oliy ta'limda ishlovchi shaxslar uchun shaxsiy yordamchini yoki kotibani mavjud emasligi bir nechta faktorlar bilan bog'liq. Birinchidan, u ilgaridan bo'lmagan. Ilgari oliy ta'lim tashkilotlarida ishlovchi nogironligi bor shaxslar kam bo'lgan. Hozir mana ancha-muncha bo'lib qoldi. Chunki nogironligi bo'lgan shaxslarga nisbatan davlatni, jamiyatni munosabati o'zgardi. Ilgari unaqa emas edi. To'g'ri. Ikkinchi masala, bu shtatlar bilan bog'liq masala. O'sha Moliya vazirligi bilan bog'liq bo'lgan masala. Men yuqorida buni aytib o'tdim. O'sha oliy ta'lim fan va innovatsiya vazirligi murojaatini aytib o'tdim va berilgan javobni men aytdim. Ya'ni bu o'sha moliya bilan taqaladigan masala bo'lganligi uchun ham, balki bu borada muayyan muammolar mavjud bo'lishi mumkin. Bu juda ham o'rinli fikrlar. Endi so'nggi savolim shundan iborat. Sizningcha o'rta ta'lim muassasalaridagi kotiba tarjimon lavozimlari to'g'rimi yoki ular shaxsiy assistentlarga aylantirilishi kerakmi? Men o'ylaymanki, mana shu kotiba lavozimi shaxsiy yordamchi lavozimga o'zgartirilishi kerak. Nimaga? Chunki biz kotiba deganimizda u faqat yozib beradigan odamni tasavvur qilamiz. Ya'ni maktabda aytaylik, jurnalga baho qo'yib beradi, yoki qaysidir bir hujjatni, demak, yozib beradigan shaxsni biz nazarda tutamiz. Ko'zi ojiz inson boshqa xizmatlarga ham muhtoj bo'lishi mumkin. Aytaylik, uni avtobusga chiqarib yuborish. U kotibasiga aytishi mumkin, "Men avtobusga chiqarib yubordim", kotiba aytadi, endi aka yoki opa, men kotibaman. Men sizni chiqarib yubormayman. Yoki bir obed olib kelishi mumkin. Maktabda obed yo'q deylik. Qo'liga ko'zi ojiz masalan pul berib, menga shu tushlik olib kelib bering, ovqatlanib oling desa, u aytishi mumkinki, uzr, men kotibaman. Men sizga faqat hujjatlarni rasmiylashtirishda, hujjatlarni yozishda sizga faqat yordam berishim mumkin.
Chunki men faqat kotibaman deyishi mumkin. Aynan shuning uchun ham men o'ylaymanki, ko'zi ojiz shaxslarni turmush sifatini oshirishda kotiba instituti tushunchasi o'sha shaxsiy yordamchi institutiga o'zgartirilishi ma'qul deb o'ylayman. Kattakon rahmat. Abdulla aka, suhbatimiz uchun sizga chin dildan rahmat aytaman, minnatdorchilik bildiraman. Sizning fikrlaringiz nafaqat ilmiy jihatdan, balki amaliy jihatdan ham juda qimmatli bo'ldi. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizning so'zlaringiz orqali biz ko'zi ojiz pedagoglar faoliyatidagi haqiqiy ehtiyojlarni, tizimdagi kamchiliklarni va eng muhimi yechim sari yo'llarni yaqqol ko'rdik degan umiddaman. Va umid qilamizki, bu suhbat ko'plab tinglovchilarda fikr uyg'otadi, ilmiy muhokamalar va amaliy qadamlar uchun zamin yaratadi. Rahmat. Sizga kelgusida ishlaringizda omad, katta muvaffaqiyat, sog'lik va yangi ilmiy yutuqlar tilaymiz. Sog' bo'ling. Aziz tinglovchilar, agar suhbatimiz sizni o'ylantirgan yoki qiziq bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling, like bosishni unutmang va fikrlaringizni izohlarda qoldirishni iltimos qilamiz. Sizning fikringiz biz uchun juda ham muhim, chunki har bir izoh, har bir savol yangi mavzularga turtki bo'ladi. Biz bilan qoling, oldinda yana ko'plab qiziq va foydali suhbatlar kutmoqda. Salomat bo'ling va yangi podkastlarda ko'rishguncha xayr.